Ja, maar ja, goed dan. Ahmedov voor Uzbekistan. Odil Ahmedov zal weer moeten. Odil Ahmedov. Odil Ahmedov. Odil Ahmedov записывает на свой счет 19-й гол. Jeske to the outside, finally slots it in. Odil Ahmedov markaz to'pni qabul qilib oldi. Navbatdagi zarba Ahmedovda va nihoyat Odil Ahmedov raqib darvozasini ishg'ol etdi. Ikkinchi bo'limda. Ahmedov will go for goal. Oh, last strike! What a way to score the opening goal of the Asian Cup. Back off. Ahmedov deflection and in. For Uzbekistan, a screamer!